Assalomu alaykum hojona, yaxshimisiz? Xudo xohlasa bugun Umra jamiyati bilan Umra safariga boryapsiz. Taassurotlaringiz qanaqa? Taassurotlarimiz juda ham katta rahmat Umra jamiyatiga. Ana bizani yaxshi tanishtirdilar, yaxshi narsalar bilan ta'minladilar, yo'l yo'riq ko'rsatdilar. Bizani kutib olish, biletlarga borishga ham, mana Gullasal qizim, Farangiz qizlarimiz juda ham ajoyib Madinalar, muomalalari biram shirin, yaxshi xushmuomalalik bilan kutib oldilar. Hech qanday qiyinchilik bo'lmadi. Bizga beradigan tushunchalari ham baxshacha bo'ldi. Qizlarimiz hammasi juda ham yaxshi xizmat qilishdi. Mana birgalikda majlislar nimalar o'qishlar bo'ldi. Allohga shukr, mana shu kunlarga yetkazganiga. Yuzimiz doim yorug' bo'lsin. Allohim yuzimizni yorug' qilib, qalbimizni keng qilsin ilohim. Sog' omon borib, hammamiz sog' omon bola chaqamizni bag'riga qaytib kelaylik. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilarimiz, mana hozir hayajon shunaqangiki, endi his so'raman. Hammasi zo'r bo'ldi. O'g'ilni tavsiyasi bilan mana Umra jamiyatiga keluvdik. O'sha yerda qizlarimiz bor ekan, a'lo darajada kutib olishdi. Hammasini qo'li ko'ksida. Sizlarni ham marhamat qilib shu yerlarga taklif qilamiz. Bularning ishlariga omad tilayman, bardavom bo'lsin. Qizlarning ishlariga bundan ham yaxshi bo'lsin ilohim ishlari. Mana Kabatullohga borganda birinchi o'chiratda sizlarni duo qilish, Alloh nasib ro'za aylasin. Bizani parvozimiz yaxshi bo'lsin. Sog' salomat borib, sog' salomat kelaylik, gunohlardan forig' bo'lib kelaylik. Yurtda tinchligini so'raylik, Alloh prezidentning sog'ligini so'raylik. Hammalarga sog'lik, salomatlik so'rab kelamiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kirganda hammalar salomlarni yetkazib bizga nasib ro'za aylasin. Kabatullohda o'qiganda sizlarni ham duo qilishni bizga nasib ro'za aylasin. Robbana atina fid dunya hasana fil oxirati hasana qina azabannar bi rahmatika rahmat. Rahmat hojona. Xudo xohlasa yaxshi e'tiboringlar. Rahmat sizlarga. Mayli.